Я вообще слишком клишевать. Ha. Boshqa tomonga. Uni ko'rolmoqchi. Lekin boshi qiyin ham tepaga ko'taradida, baribir bitta toshga otib стена qo'yyapti. Qo'li o'rganib qolgan. Nima? Ekran sal tepaga ko'tarilishi kerakda. Ha, yo'q, manada yo'q, hozir bu highlightini ham bitta tochkaga qilyapti-da. Yo, sensasi baland qilib olgan. Kizda ham ular bo'lsa. Va baribir tele ham beryapti-da. Yo, нормально, я так. Bayt qilib kutyapti uni. Bu настройки. Hali g'alatida, qarang. G'alatida nimagadir bunday g'alati. Shubhalantiryapti. Isroila. Короче, o'ylantiryapti-da. Ha. Ishdan o'ylantiryapti hozir hammamizni. Ayim yo'qmi Noboda? Hali erkakchaga, u qo'shaveraman gildaga просто. Hozir kirdik, sizga nima olib kirib beraman. Просто hozir hammamiz qiziq. Endi 50% bir настройка deyapmiz, 50% ayim deyapmiz hozir.